O'zbekiston Respublikasi Prezident tomonidan joriy yilning 12-avgust kuni imzolangan ish haqi, pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmoniga ko'ra 2024-yil 1-oktyabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida bazaviy hisoblash miqdori 375 ming so'm etib belgilandi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, 2024-yil 1-oktyabr kuniga qadar sodir etilgan huquqbuzarliklar uchun rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomalar amaldagi bazaviy hisoblash miqdori, ya'ni 340 ming so'mdan hisoblanishini eslatib o'tamiz.